Yo, Free Fire'chilar, hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Mana shu ko'rib turgan akkauntinglarni gift konkursga qo'yamiz hozir. Xo'p, akkauntni yutib olish shartlari juda ham oson, jigarlar. Hamma yutib olsa bo'ladi akkauntni. Akkauntni yutib olish uchun pastda chiqib turgan ikkita kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ikkita kanalga obuna bo'lgandan keyin videoga like bosib, maksimalniy do'stlarga jo'natib videoni kommentariya yozamiz. Kommentariya kimniki like yig'masa, hop, shu akkauntni yutib oladi. Xudo xohlasa, yangi hafta xuddi shu kuni akkaunt topshiriladi. Hop, jigarlar, iloji boricha ko'proq kommentariya yozamiz. Shunda akkauntni yutib olish juda ham oson bo'ladi sizlarga. Akkaunt ta'riflab o'tirish hojati yo'q, o'zi videoda ko'rib turibsizlar. 9 ta animatsiya, 12 ta evolyutsiyasi bor, mana, jigarlar. Evolarni ham ko'rsaman, AKM 5 level, Skarel 5 level, Graza 2, FAMAS 2, XM8 4, qolganlarini уже ko'rib olsanglar bo'laveradi xotirjam. Jigarlar, akkaunt yutib olish uchun nima qilish kerak? Bosish kerak просто так. Akkaunt hammaniki bo'lishi mumkin. Просто так harakat qilinglar, omadinglarni sinab ko'ringlar. Давай, jigarlar.